Assalomu alaykum Yulduzlar hayoti kanalining sevimli obunachilari. Bugun bizda O'zbek san'atining eng serfarzand mashhurlari. Valijon Shamshiyev O'zbek san'atidagi eng serfarzand otalardan biri hisoblanadi. Hozircha uning 10 nafar farzandi bor. U 7 ta qiz va 3 o'g'ilni tarbiyalamoqda. U O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilovning kuyovi ham hisoblanadi. O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov umri davomida 3 marta oila qurgan. Ikki ayoli hayotdan erta ko'z yumgan. Uning 3 turmushidan 5 qiz va 2 o'g'il farzandi bor. Ustoz san'atkor hozirda Mahbubaxon ismli turmush o'rtog'i bilan birga yashaydi. Ularning 10 dan ziyod nabira va chevaralari bor. O'zbekiston xalq artisti Odina G'oziyeva oliy o'quv yurtini tamomlagach, kursdoshi Sa'dulla Narzullayevga turmushga chiqadi. Ikki hamkasb ham ijodda ham oilada bir-birini qo'llab-quvvatlab uzoq yillar baxtli hayot kechirgan. Ular 5 o'g'il, 1 qiz farzand dunyoga keltirishgan. Odina G'oziyeva hozirda Muqimiy nomidagi musiqali drama va komediya teatrida ijod qilmoqda. Mehmonjonlardan aylanay serialidagi roli orqali ko'pchilikka yaxshi tanish aktyor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hamid Toshpolatovning o'zi ham serfarzand oilada tug'ilgan. U 12 nafar farzandning biri hisoblanadi. Aktyorning 5 qizi va 2 o'g'il farzandi, ko'plab nevaralari bor. Asosan komedik janrdagi rollari bilan tanilgan aktyor Muhammadjon Bobojonov o'zbek shou-biznesida eng serfarzand otalardan hisoblanadi. Chunki uning 6 nafar qizi va 1 o'g'li bor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rashid Xoliqov 1994 yili Saidaxon ismli qiz bilan oila qurgan. Bugungi kunda juftlikning Sanjar, Islom, Timur va Azizaxon ismli 4 nafar farzandi bor. Rashid Xoliqov to'ng'ich o'g'illari Sanjar va Islomni uylantirgan. 2 nafar nabirasi bor. Sanjar otasining izidan borib, o'nlab taronalari bilan o'z muxlislarini topgan. Xonanda Jahongir Otajonov shu kungacha 6 marta oila qurgan. U 8 nafar farzandi borligini va ularning bari bilan yaxshi aloqada ekanligini aytib o'tgan. Faqatgina to'ng'ich farzandlari bilan ko'p ko'risha olmaydi, chunki ular Germaniyada yashashadi. 2008 yilda bo'ydoqlar safini tark etgan bojalar guruhi yakkaxoni Jahongir Bozaljonov ham serfarzand xonandalardan biri hisoblanadi. Boyvachcha filmini suratga olish jarayonida tanishgan Jahongir Bozaljonov va Dildoraxonning 2 o'g'il hamda 3 qizi bor. Xonanda to'ng'ich o'g'liga G'ayratjon deya otasining ismini, yana biriga esa marhum do'sti Mo'min Urupovning ismini qo'ygan. 17 yoshida huquqshunos yigitga turmushga chiqqan Nilufar Usmonova 2004 yilda ilk bor onalik baxtiga erishgan. U to'ng'ich farzandi Saida Azimxonni dunyoga keltirgach, bir yildan so'ng yosh oilaga dars ketadi. 2009 yili yana oila qurishga qaror qilgan xonanda ikkinchi umr yo'ldoshidan Ibrohimxon va Sulaymonxon ismli o'g'illar ko'radi. Shaxsiy hayoti asosan turmush o'rtog'i bilan bog'liq savollarni chetlab o'tuvchi Nilufar Usmonova
2017-yilda, katta qizi Sadiyani 2018-yilning avgustida esa 5-chi farzandi Safiyani dunyoga keltirgan. U intervyularining birida 7 nafar farzandning onasi bo'lish orzusi borligini ta'kidlagan edi. Oilada yolg'iz farzand bo'lgan Botir Qodirovning 15ta farzandi bor. To'g'ri, ularning onasi bir emas, ammo xonanda farzandlari bir-birini yaxshi tanishi haqida aytib o'tgan. Farzandlarimning bari bir-birini tanishadi va do'stona munosabatda bo'lishadi. Boshqa oilamdan bo'lgan farzandlarim birinchi oilamga kelib, bemalol o'ynashadi. Farzandlarim uchun albatta vaqt ajrataman. Ularning barini yig'ib, istirohat bog'iga yoki ovqatlanishga olib boraman, degandi xonanda intervyularining birida. 34 yoshli aktyor Yigitali Mamajonov 5 farzandning otasi hisoblanadi. Uning xonanda Rayhon bilan nikohidan Islom va Imron ismli egizak o'g'illari, ikkinchi turmushi Nigina ismli ayoldan esa qizi bor. 2018-yili aktrisa Muqaddas Sa'dullayevaga uylanganini ommaga ma'lum qilgan Yigitali Mamajonovning 3-chi turmushidan Abubakr va Hadicha ismli farzandlar dunyoga kelgan. U hozirda Muqaddas Sa'dullayeva bilan baxtli turmush kechirmoqda.